Xo'p, hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridamiz, changanlar ratidamiz albatta. Mana ko'ryapsizlar, dubl kabinali changa avtomobillardan ko'pchilik so'ragandi, dubl kabinali changa avtomobillari. Bu yoqda ko'ryapsizlar, qo'sh balonli changan avtomobillari ham bor. Hayfe so'raganlarga, donfen so'raganlarga hammasidan so'mka qildik. Variantga so'raganlarga variantga bor, barterga bor. Hattoki 2800 dollarga ham sotib olsangiz bo'ladi. Faqatgina shoshilamiz, sotilib ketib qolishi mumkin. Hammaga omad. Sağ olun ortaklar. Ha, bir narsa aytib o'tkazaman ortaklar. Kimga darvoza kerak bo'lsa, ya'ni video roligimiz mana bu yerda mana nomer turibdi. Mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilsangiz, arzon darvozalardan yasab beradi. Albatta, qo'ng'iroqlinglar, aloqaga chiqinglar. Afsona TV'dan deb qo'ysalaring bo'ldi, hurmatli obunachilar. Sağ bo'linglar. Yili nechchi buni? 14 mi? 2014-yil. Changan minaman deganlarga dubl kabinali changan avtomobili. Albatta Andijon mashina bozorida o'rtoqlar bir donada like bosib qo'yamiz. Metani bor. Ikkita bitta emas, ikkita metani bor. U yoqda ham, bu yoqda ham metan bor. 265 talik. İkide var ya ki. Kaç yürüyen? 180 bin yürüyen ha? Kreske toza. Hani? Neç bu lendi bu? 7000 kami bor. Kelishtiramiz ha? Ha. Variant bormi? Kelishamiz. Variant kelishamiz. Qancha puli bor? Yarim puli borga chiqib qo'rsinmi? 2 oygacha uzatib beraman. 3,5 ming puli bor chiqib qo'rsin, 1-2 oyga qo'yib berasiz ha? Telefon nomeringiz? 97. 97 lik 702 702 23 23 30 ga chiqib qo'radi. Kamini kelishamiz ha, xudo xolasi. To'rt balon yangi. To'rt balon yangi. Motor qilingan. Orqa musta ovoz chiqmaydi. Yo'q, musta. Hop. 72 ga Kariska Labo avtomobili. Kariska demak. Changan avtomobili hurmatli obunachilar, 72 ga sotilibdi mana. Tayyor. 2014-yil dubl kabinali Changan avtomobili hurmatli obunachilar. Elektr paket bor ekan, demak lüks konditsioner bo'ladi, chexollar. Nima holatlari? Bozorimiz tadbirkorlari. Qani o'tib ketish ekan? Savdo sotib olish bo'ladigan ekanlar. Bozor xodimiga topshirib kelgan ekanlar. Metani bor ekan. Lüks konditsionerlisi, ya'ni changan avtomobilini. Nechi pul endi aka bu? 7700. 7700 kami bu. U propan metanmi? Propan ekan-a? Qanchani ko'rdi aka? Nechi pul ko'rdi? 6600. 6600 ko'rdi, bergangiz yo'q. Qo'shilsa yuradi. Telefon nomerimiz? 90 lik
545. 541. 541. 05. 06. 56 raqamiga qo'ng'iroq qilish o'radi. Kelishtirib beramiz. Variant bormi? Yo'q. Mashinaga barterga? Barterga bo'laveradi. 2014-yil. Yana bitta dubl kabinal changa avtomobili. Tentga bortga ruxsati bor. O'zi bugun Andijon mashina bozorida faqat tentliklari va dubl kabinali chiqdi ko'proq. Qancha yurgan ekan bu? 110 ming yurgan. Motor qilingan, 110 ming yurgan, 69 ta motorda. Bu ham propan. Bu ham propan. Balonlar yaxshi ekan aka. Chiqola muzini kiradnoy. Kraska qaraganda aka. Qachinchi yerda bor? Oldida. Oldida, ozgina. Toza. Prostoy. Ya'ni konditsioner yo'q. Nechmi so'rayapsiz? 8000 ozgina kam. 8000 so'rayapsiz, ozgina kami bor. Faqat narxga. Variant yo'q. Mashinaga barter ham yo'q. Telefon nomeringiz? 91 lik. Necha? 168 4403 06. 4406. 4416. 4416 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Yil changan so'raganlarga 2 eshikli changan. Bortun uzunligi 270 ligidan. Mana. Ona chiqol, pollik. Prostoy, lekin konditsioneri yo'q. Qancha yurgan aka bu? Yurgan? 273 ming yurgan. Nech pul bu? Narxi? 8.5 mingdan necha tushib beramiz? 8.5 mingdan ozgina tushib beramiz. Telefon nomeringiz? 97 lik. 161. Necha? 161. 161. 15.00 ga chiqish uradi. Tenti bor ekan. Motor qilinganmi aka? Rasxoti yo'q motor. Motorda rasxoti yo'q. Haddoy ham yo'q. Haddoygacha yaxshi. Bo'ldi aka. Bu ham reklama qilib yuboraman. Bu ham bizda. Necha yil buni? 14. Bu ham 14. Lux konditsionerli 2014-yil. Qancha yurgan bu? 174 ming. Lux konditsioner. Konditsioner ishlayapti. Hozir ishlaydi, ishlaydi. Magnitofon bor, 69 talik bu ham. 69 talik 2014. Elektr paket. 174 ming yurgan. Ketar olay aynan. Ko'tarli degan. Poligacha bor ekan. Chiqullar yumshoq chiqul qilingan ekan. Ko'rsating bo'lsin. Bozor
Ha, nerede taraf açıladı? Ha, bu taraf açıladı. Metan bu ikide? İkide 50 TL'den 100 TL'lik. Bir de zapas gibi oraya. Lüks de bu. Lüks. Hocam kendisini işletip oturttu mu? Ne çipil bu? 7800 kem bor. Geliştiremiz narıkta, xudo xolosa. Maşinaga barter bormi aka bu? Ha, 2010 tepasi Levo Devo. 2010 dan tepasi Levo Devoga kelishaveramiz, ha. Telefon nomer 97 lik 161 1500. 1500. Ikkovga bitta nomerda, ha. Bo'ldi. Qo'ng'iroqlilar, hurmatli obunachilar, kerak bo'lsa mana Changan avtomobili. Dubl kabinalisi 2014 yilda ishlab chiqarilgan, tayyor luks konditsioner, ya'ni konditsioner boridan. İkiming neçü idi bu? 14. 2014 yıl. Dubl kabinalı. Dongfeng avtomobili. Bana magnetofon, Pioneer magnetofonla koygan. Çiholla koruyorsun da bana. Zor. Ha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Tuzimsizlar? Rahmat. Ye so'rashmadingmi? Nu, yili yaqin so'rashgan. Qara. Katta nangamo monolar keldi. Ha. Orzon. Orzon shetda aka. Andijonda aka. Ha. Bizda Farg'onada unaqa ko'p chiqmaydi. Qo'qonda unaqa ko'p chiqmaydi. Chiqsa bitta ikkita chiqadi. Andijonda ham chiqadi, ham arzonroq olasiz. Namanganda yangilar chiqadi qimmat. Lekin Namanganda serob. Hop aka, hop. Koshinni signallarda. Dongfeng. Metani bor. Balon yangi. Gaz balon bor. 50 ta, nechtalik bu? 80 talik. 80 talik. Uzunidan ekanda, ha? Uzunidan. Orqasi tent mana. Nargizni sotdingizmi? Dongfeng nargizni. Ha, u yakkada sotildi. Tenti bor, rishotka qilingan ekan. Rishotka, hayvon pasti ham. Bemalol. Nechta otkichi bu aka? 64 ta. 64 talik. Nechta so'rayapsiz? Pulini 6.5 ming deyapti. 6.5 ming kami bor. Kelishtiramiz. Qancha puli bor sizning aka, naq puli bor? Puli bor, chiqaversin. 5.5 atrofidagi chiqaversin. 5.5, 5 ming pul bor, chiqaver, kelishib olasiz. Kelishib olamiz. Variant bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqga. Naqga. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 524. 524. 7103. 7103 raqamiga chiqishaveradi. Motorlar qilingan. Zo'r. Orqa mustav ovoz chiqmaydi. Yo'q. Nechta tonna oladi bu? 1.5 tonna. 1.5 tonna yuklaveradi. Buni yili nechi? 2014. 2014-yil. Changan avtomobilini qo'sh balonlisidan, ha? Qo'sh balonli. Qancha yurgan bu? Bu 175 ming. 175 ming yurgan mana. 3 kishilikmi bu endi? Yo'q, 2 kishilik. 2 kishilik, ha? Chexol pollilar keng bo'lgan u taraf, ha? Motor qanaqa bu? Nechilik bu? Motor Lacetti motor. Buni motor yo'q bor beramiz. Lacetti motor. 18mi? 16. 16 qo'yilgan, ha? Qani akalar endi? Chichini biz o'ta qilamiz endi. Qo'sh balonli. Uzunligi 3 metrmi aka bu? Necha metr? 3.30 a bu. 3.30 ga 1.70.
Ramalar buz bütün. Satıyorsunlar. Ne iş bulduk? Bu 175 mi yürüyor? Narx kaç sende ki bunu? Narxını 8000 diye yapız, geliştirip veriyoruz. 8000 soru yapız, kemi var, geliştirip veriyoruz. Motor yakışı. Yakışı. Orka muslava sümledi. Karukular yakışı. Kaç tane kurdu bu ki? Beriş yaptı. Beriş yaptı. Yittil atrafı daha mı? Yok, tepesi. Yittin tepesi. Telefon numarı bitti. 90'lik 259 39 79 yakın kurakılış oradı. Geliştirip veriyoruz abi da kalırsa. Ana hurmatli obunachilar. Men mashinani da 2 marta sotdim. Ana bo'lmas. 2 marta sotganman. Hobi bozori. Xo'p, 2014-yil Chang avtomobilining dubl kabinalisidan, kattasidan. Metani bor bu yoqda. Mana. Holatlari mana. Ramalari butun. Bort uzunligi qancha mana aka? 62 60. Biri 62 deysizmi? Biri 60 ga, 260. 260 ga, biri 62. Mana kojinli sidinalar, chixollar, polli qilingan. Kraska bormi mashinada? Kraskasi yo'q. Qancha yurgan o'zi bu? 165 mi yürüyen? 165 mi yürüyen? Motor? 97 talim, 87 talim? 87 talim, spark motor koyuluyor. 87 talim, lakin spark motor koyuluyor bunu ya. Aha, spark motor koyuluyor. Kamyon çok iyi koyuyorlar. Zor yürüyor. Volga'nın radyatörü mi koyuluyor? Volga radyatör? Ne çıkıldı narkı? Narkı? Bo'lishni aytib ko'ramiz. 7 ga beradi. 7000. Bo'lishimi? Kam yo'qmi? Yo'q. Qimmat aytmayapsizmi? Telefon nomeringiz? 99. 99lik 728. 728. 45 88 raqamiga qo'ng'iroq qilish kerak. Kraska bo'lib, udar bo'lib, kaltaygan joylari? Yo'q. Yo'q. Orqa mustavasi chiqadimi? Musta u 5 ta ozgina bor. Bor-a? 5-chi skorda. 5 ga chiqqanda. 5 km. Ko'rdi yuraveradi, besh bo'lmas. Nech tonna oladi aka bu? 1.5 tonnani bu domga chiqib ketdi. Davonni oshib o'tdi. Davonni oshib, davonni dom deysizmi? Domni ham oladi. Avval dom, yo'q. 2014-yil Chang avtomobili dubl kabinalisidan. Bu ikkovi bir xil shekilda. Faqat qo'sh balon, tentga bortga ruxsati bor. Motori 87 talimi bu ham? 87 talik. Qancha yurgan aka? 134000 yurgan mana. Magnitofon chixollar o'ziniki. Bitta chixol taqaganda endi iloji yo'q, ha? Pullik bor. Metan bor. Zapaske balon bora gelen bitti. Holatlari. Nechi pul bo'yanda aka?
8 bin kemi var. Kent ruhsatı var eken. Kreske bu udar bugün cöle var mı? Udar yok. Arkamızda var çıkmaydı. Motor yakışı ha. Kılıngan mı? Telefon numarınız? 93'lik. 783. 33 09. 33 09. Kaç pulu var sizin? 8 bin kem var ya bizim de işe. Neç pul kılıştınız? Bazar kıldım lan. 6600'lik kurdu. Koşulsa yuradı mı? 6600'ge koşsa yuradı mı? Aynen. Az yine? Az yine. Bu oldu. Neç tonu kütere deke bu? 1 tonlayı 895 kilo. 1 tonu 895 kilo dek metal mi? Ha, dek. Lekin neç tonla basken siz? 2 tonla, 3 tonla basken? 2 tonla basken. Bu oldu, hop. Bazar desek sağ olayım. Neç yıl leke? Damaz 98. 98 inç yıl. Damaz minemende gelirler ki bana arzor rağ damaz çıkı oldu. Sıra esat var ağamız. Çıkol. Bo'lgan, minishga tayyor, poligacha bo'lgan. Motori qilingan. Motor zo'r. Moy yemaydi. 14 dizga balonlar qo'yib qo'yildi. Ha, balon 14. 14. 14 balonlar qo'yilgan. Hatto men Nexia'mniki ham 13. O'sha chi baland o'qib turdi, mashinaki, ha? Yozi yangi 2020-yil. 2020-ga yoz balon. 65 talik. Qat narsa bo'lar ekan. Tayyor. Endi dehqonchilikka chorvaga juda zo'r. Endi puliga yarasha mashina. Nech pul? Pulini 2800 deyapsiz, kami bor. 2800. To'g'ri qilib qo'ysak nima bo'ladi? Nech pul bo'ladi? Kelishaveramizmi? To'g'risi qancha bo'ladi? 2.5 bo'ladi. Yo'qcha qo'shsa beramiz. 2.5 ga ham bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi unga. Ungacha ashingacha qo'shsa beramiz. 2.5 ga ozgina qo'shsa. Kelaversin, chiqaversin, gaplashasiz. Bo'ldi. Telefon nomer 93'lik 789 00 65 00 65 rakamı geçiş kuşuradı. Kelesilgen halde de satamıza. Ha, bazarda bir sekiz sağ olayım.